telefon qilyapti. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Nömrə işləmir bu cəhət. Sabır olunu görürsün. Kendi raktırsan kılamız. 61. rakam. 5 bin lira olur. Kalın kılamak. Yetti. Yes, yetti ne? Kalıbını alıklayalım. 70. rakam. 70. Zaripov Barkamal. Zaripov Barkamal'da alıklayalım. 7, 9, 96. Azdır. 96, 9, 47, 75, 31. Telefon ettiniz aka. Kan kuramız. Bu akamız kaydı. Telefon kilit yaptı. Alo. Alo, assalamu alaykum. Barkamol aka, siz misiz? Bu Rozenbek Rus kanaliga rozigrish bo'layotganidan o'yinda ishtirok etdingizmi? Nechinchi raqamni oldingiz aka? 5 ta berdim. 5 ta berib? Xo'p, qaysilari? 70. Aha. 166, 193, 195. Siz aka, mana 70-raqamingizda Honor S7 siz hozir qayerdasiz? Qayerda? Ha? Qayerda, qayerda? Adam 412. 412. xonaga keng aka. Mana. Honor S8. Kim ekan? 54. raqam. 54. raqamni aniqlaymiz. 54 Javohir Safarov Javohir telefon qilamiz 8999 606 70 73 2 keyin o'yin qachon deyapti. Keyingi o'yin nasib qila olsa, keyingi video roligimizda hammasini aytib o'taman. Bu akamiz darrov ketadi. Alo, assalomu alaykum. Alo. Alo. Javohir aka, sizmisiz? Alo. Fidruni vaqtda ko'tarmang. Ha, numara. Telefon qilib bemalol so'rashlaringiz mumkin. Shunda. Alo, assalomu alaykum. Javohir aka, yaxshimisiz? Javohir aka, Rozenbek Rus kanalida rozigrish bo'layotganidan xabaringiz bormi? Alo. Bu akamiz o'chirib qo'yapti.
Rakamimizni keyin telefon qilamiz. Mana bemalol telefon qilib so'rashlaringiz mumkin. Mana 54-chi raqam g'olibi. Keyingisi A10 eng katta sovrinimizni g'olibini telefon qilamiz hozir. 140-chi raqam. 140-chi raqam. 140. Abdumurodov Sherali. Telefon nomeri yo'q ekan bu akamizni. Bu akamizdan videoda kommentariyada o'zi telefon qilib so'rashini bor ekan man. Alo, assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? O'yin yaxshi ketyapsizmi? Mana aka. Aka, Rozenbek o'z kanaliga obuna bo'lgansizmi? Ro'zg'irish bo'layotganini xabaringiz bormi? 93-mi, 94-chi obuna bo'lganmiz. Moskvadan qaytib, hozir taqdir tutaqizlardan O'zbekistondamiz. Kuzatib turishga imkon bo'lmadi, Instagram yo'q. Yedik, bir yaşıkta kuramız deb topshatdi. Hozir. Ha, yutuq bo'ldi bu deyman. Hozir menga Nechta bilet olgan edingiz, aka siz? 4 ta bilet olganman. 19, 94, 140, 152-chi raqamda bu. 94 bilan 140 dedingizmi? 140 ham bor. 140, 152, 19. Aka, omadli ekansiz, ikkita raqam chiqdi sizga. Bittasi naushnik. Naushnik. Mana. İkincisiga A10 chiqdi. O, oftsi, uda sovga chiqdi-ku. Tabriklayman. O'ynanglar, ishingiz agar qalo bo'lsa, mana O'zbekistonda o'tgan chiqdi ikkita sovrin. Qarab yo'q. Bo'ldi. Sizda videodan keyin, prime efirdan keyin siz bilan albatta bog'lanamiz aka. Rahmat, omadlaringiz. Bo'ldi. Iyi. O'zingiz Mana o'yinimiz baqqani bo'ldi degan umiddaman va video hammasini hali bu sovrin egalari bilan hammasini to'playmiz bir yerga to'plab keyingi video roligimizda hammasini abzatni kim kimga qanaqa qilib o'ynagani, nechta belt olgani hammasini so'rab, hammasini bilib keyingi video roliklarimizda abzatni chiqaramiz. Nasib qila olsa bu o'yinga haqqoniy bo'ldimi yo'qmi buni o'zlaringiz aytasizlar. Kommentariyada yozib qoldirasizlar o'z fikrlaringizni, fikr mulohazalaringizni. Hozircha hammaga sog'lik, salomatlik, xayr. Bizni kanaldan uzoqlashmang. Keyingi safar nasib qila olsa mashin qo'yaman degan niyatim bor. U haqida keyingi video roligimizda afzatini chiqaramiz. Hozircha esa hammaga xayr. Assalomu alaykum.